Voy oyi, nima qilyapsiz? Bering, o'zim yuvib beraman. Qoch, o'zimni kirimni o'zim yuvaman. Aman yuvib berardim. Voy oyi, nima qilyapsiz? O'zim qilib beraman dedim-ku shu ovqatni. O'zimni ovqatimni o'zim qilaman. Nima unaqa ish qilyapsiz, oyi? Bo'ldi, bor. Nima qilyapsan? Ber bu yoqqa. Manga berma, o'zimni xonamni o'zim tozalayman. Oyi, nima qilyapsiz? Nima qilganingiz bu? Bering, o'zim shuni artib qo'yaman. O'zim uyim, o'zim tozalayman. Nimaga menga anchadan beri bunaqa kesatib muomala qilyapsiz, oyi? Manga qara, mana shu uyga kelib ovqatni ham qilyapsan, kirlarni ham yuvyapsan, uylarni ham tozalayapsan. Mana qaynona qaynota.